Assalomu alaykum, akalar. Mana biz o'zimizni Bag'dod g'ishtlarimiz yetib keldi, pishiq g'ishtlarimiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa zo'r chiqyapti. Sho'ri yo'q. To'kkanda ham sinmay, baquvvat g'ishtlarimiz, xudo xohlasa yetib keldilar. Pechatlari bor, 55 pechatlarda 555. Mana sinamoqqa ham ko'raverasizlar, mana ancha muncha sinmaydi, netmaydi. Kimga shunaqa ishlar kerak bo'lsa, xudo xohlasa, mana yetib keldi. 5000 ta g'isht yetib keldi, xudo xohlasa. Hammasi boryapmiz. Mana bizga toshlayotgan mashinalar. Assalomu alaykum, aka. G'ishtlarimiz qayerdiki endi, xudo xohlasa? Sizlar Farg'ona viloyati Rishton tumaniniki. Rishton. Nechi puldan chiqyapti, aka? O'zimizga. 830 so'mdan. 830 so'mdan. Qanchadan qilib berasiz, xudo xohlasa, biz obunachilar nimalar bizga, xalqimizga, aka? Chegirmalarni qilib beramiz. Chegirmalar bor, xudo xohlasa. Telefon raqamlarini aytib yuborsangiz. 93lik 93lik 081 081 10 90. 10 91. Bo'ldi, aka, xudo xohlasa aloqalarga chiqishadi.